Efirdamiz. 3, 2, 1. Tezkor xabarlar. Bizaga raqib bo'lgan sertifikatli qishlog'iga urush e'lon qildi. Ulardan biri mani jozibador mo'ylovim haqida haqoratli gap yozgan. Hozir esa urush boshlanishini ko'rish uchun jonli efir boshlaymiz. Tafsilotlar bilan 9-fuqaro. Rahmat 4-fuqaro. Bu fuqarolar zoti uchun juda ham dahshatli kun. Man sertifikatli qishlog'ining janubiy tarafida harbiy qayiqdaman. Bu yerda 87-fuqaro bor. Sodir bo'lgan voqealarga nisbatan qanaqa fikrdasiz? Man qayuman. U qayu. Va, manam. Axir mana qayuman. Iltimos ovozinglarni o'chiringlar. Biz axir qayuni bir qismimiz. Yaqinlashyapmiz. Va, yetib keldik. Hozir kutamiz, a? Man kutyapman. Kutamiz. Bunaqa. Olg'a. Olg'a, olg'a, olg'a. Man borishni xohlamayman. Bu juda qo'rqinchli. O'rnimga qayu bo'lishni xohlaysanmi? Ha. Ha, endi man qayuman. Ha, qani olg'a. Tank. Nishon aniqlandi. Bang! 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 Ow! Yeah! Sen bu yoqda nima qilyapsan? Bu axir sani janging emas-u. O, qara, u yoqda askar. Ke, unga gapiramiz. O, fuqaro. Qishlog'inglarni himoya qilish qanaqa bo'lyapti? Mani hech qachon oldin urushda bo'lmaganman. Salom, onajon. Salom, o'g'lim. Salom. O, yo, chakan. Salom, sen bilan ko'rishganimdan xursandman. Villager number. Hozir nima bo'ldi? Biz yutqizamiz. O, yo, man sertifikatchi gapirishni o'rganishni boshlayman. Huh. Huh. Qanaqa eshitildi? Yo, yo, to'xtanglar. Villager news. Huh. Do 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 do. Yaxshi, televizor ko'rishni boshlaymiz. Fortune, G'il, Drega. Ha, men yutdimmi? Bu qayg'u tuyg'usi. Va, olg'a va hozir aylanadi. Hammasi yaxshi yettinchi, bu oddiy kub. Yangicha stildagi sanchiqlarga ega bo'l. Hozir u 40% chegirmada. Men o'zimnikini dushda ishlataman. Da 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 village. Biz efirdamiz. Three. Beep. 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 Wilson, qayoqdasan? Wilson! Bu ulkan maxluq! Maxluq! Na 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 na. Men ko'rshapalakman, qahramon nazarda tutdim. Da da da. Qishloq qo'riqchilari. Qishloqda 17-kun. Bu yoqda juda ham shiddatli jang bo'ldi. Biz hech qayerda bunaqa keskin narsani ko'rmadik. Sen mani chashkamni surib qo'yding. Vo, yo'q, iltimos meni kechir. Ha. Uzring qabul qilindi. Tanishinglar, umuman olganda вообще boshqacha drill. Bolalaringlar uchun juda ham ajoyib sovg'a. Bu men uchun juda ham zo'r sovg'a. Ha, bu juda ham ajoyib shu. Bu ishtirokchilar deb ataladi. Ovoz berdiman alfa tarjimonimiz Abdulaziz, ko'rishguncha keyingi qismlarda.